Mamlakatimizda statistik ma'lumotlarning sifati va ishonchliligini oshirish borasida tizimli ishlar amalga oshirilib, bўлиб ўтаётган ижтимоий-иқтисодий жараёнлар, жумладан халқаро ташкилотларнинг махсус нашрлари ва маълумотлар базаларида холис ва ishonchli aks ettirish ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Milliy statistika tizimining huquqiy va tashkiliy asoslarini takomillashtirish maqsadida rasmiy statistika to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Ushbu qonunning maqsadi rasmiy statistika sohasidagi munosabatlarni tartibga solishdan iboratdir. Rasmiy statistika ushbu qonunning qoidalariga muvofiq davlat statistika organlari va rasmiy statistikaning boshqa tayyorlovchilari tomonidan tayyorlanadigan hamda tarqatiladigan statistika ma'lumotlaridan iborat. Rasmiy statistika sohasidagi davlat siyosatining asosiy yo'nalishlari quyidagilar etib belgilandi. Jumladan, milliy statistika tizimining huquqiy va tashkiliy asoslarini takomillashtirish, milliy statistika tizimining infratuzilmasini takomillashtirish, zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish, xalqaro hamkorlikni kengaytirish va mustahkamlashdan iboratdir. Davlat statistika organlari mustaqilligi qonunda belgilab qo'yildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahar statistika boshqarmalari tuman shahar statistika bo'limlari davlat statistika organlaridir. Davlat organlari boshqa tashkilotlar va ularning mansabdor shaxslari davlat statistika organlari ushbu qonunga muvofiq amalga oshirilayotgan faoliyatlarga aralashishga haqli emasligi qonun bilan belgilab berildi. Qoraqalpog'iston Respublikasining viloyatlarining va Toshkent shahrining statistika boshqarmalari tuman shahar statistika bo'limlari mahalliy davlat hokimiyati organlaridan mustaqil bo'lib, bevosita vakolatli davlat organlariga bo'ysunishi qonun bilan belgilab berildi. Rasmiy statistikadan foydalanuvchilar quyidagi huquqlari belgilab qo'yildi. Jismoniy va yuridik shaxslarning, shu jumladan ularning alohida bo'linmalari, filiallari va vakolatlari rasmiy statistikadan foydalanuvchilar bo'lishi mumkin. Rasmiy statistikadan foydalanuvchilar quyidagi huquqlarga ega. Rasmiy statistikani tayyorlovchi rasmiy veb-saytlar va ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinadigan statistik ma'lumotlardan erkin foydalanish, rasmiy veb-saytlar va ommaviy axborot vositalarida e'lon qilinmagan ochiq statistik ma'lumotlardan olish maqsadida rasmiy statistikani tayyorlovchilarga so'rov bilan yoki ularni e'lon qilish to'g'risida takliflar bilan murojaat qilishlari belgilandi. Rasmiy statistikadan foydalanuvchilar o'z mahsulotlarini, ishlari va xizmatlarini o'zi foydalangan statistik ma'lumotlarning manbalarini ko'rsatishlari shart hisoblanadi. Vakolatli davlat organlari rasmiy statistikani boshqa tayyorlovchilari, rasmiy statistikadan foydalanuvchilar, respondentlar va ma'muriy ma'lumotlarni yetkazib beruvchilar bilan hamkorlikda statistika dasturlarini tayyorlashlarini ta'minlaydilar.